assalomu alaykum aziz bolajonlar sog'misiz omonmisiz bugun darsga tayyormisiz bolajonlar bugun biz sizlar bilan atrofimizdagi olam birinchi sinf darsini o'tamiz darsliklaringizni hozirladingizmi judayam yaxshi barakalla bolajonlar bugungi darsimizga doktor voyijonim tashrif buyurarekanlar doktor voyijonimni barcha topshiriqlarini a'lo darajada bajaramiz bolajonlar judayam yaxshi bolajonlar bog' deganda ko'z oldingizda nimalarni keltirasiz judayam to'g'ri bog' deganda albatta ko'p mevali daraxtlari bor bo'lgan joyni bolajonlar bog'imizdan mevalarni ko'p hosil olishimiz uchun albatta biz kattalarga yordam berishimiz kerak endi yangi mavzu bilan tanishamiz bizning bog' bog'imizda har xil mevali daraxtlar bor oilamiz a'zolari bahordan kech kuzgacha daraxtlarni avaylab parvarish qiladilar shuning uchun ham bog'imizdagi daraxtlar serxosil. biz bog'dagi ishlarda kattalarga yordamlashamiz shirin olma nok va bexlarni yeganimizda mehnatimiz zoya ketmaganini his qilamiz bolajonlar yangi mavzu bilan tanishdingizmi Juda ham yaxshi mavzu nima haqida ekan to'g'ri aytdingiz bog' haqida ekan bolajonlar bog'da qilinadigan ishlar haqida suhbatlashamiz erta bahorda qanday ishlar bajariladi to'g'ri aytdingiz erta bahorda bobo dehqonlarimiz daraxtlarni ortiqcha joylarini kesib tashlashadi daraxtlarni oqlashadi daraxtlarni tagini yumshatib ularga o'g'itlar berishadi va yaxshi parvarish qilingan daraxtlar albatta da bizga juda ko'p ko'p hosillar beradi hosillarni yig'ish jarayonida siz ham qatnashganmisiz judayam yaxshi bolajonlar men bilamanki siz mevalarni juda yam sevib iste'mol qilishingizni mevalarni yaxshi ko'rasiz ko'rasiza barakalla mevalar inson organizmi uchun juda yam foydali bolajonlar topishmog'imiz bilan tanishamiz issiq o'lka vatani suv quyosh o'g'it joni sariq tuxum mevasi nordon suvli mazasi nima ekan bu topishmog'imni javobi barakalla Juda ham to'g'ri topdingiz o'rik ekan o'rikni qanday bo'lishini bilasiz-a, bolajonlar Juda ham yaxshi o'rikning ham har xil turlari bor va o'rikni quritib qishda buvijonlarimiz turshak şey qilib qo'yishadi to'g'rimi bolajonlar keyingi topishmog'imiz bargbutoqda qaynab bitar kulcha nonga o'xshab ketar bu daraxtda bor ko'p bir sir gullamay pishadi u nima ekan javobini topdingizmi yashang albatta bu anjir ekan judayam yaxshi bolajonlar bolajonlar doktor voyjonim sizga topshiriq olib kelibdi ana endi meva va sabzavotlarni ajratishingiz kerak shifokor voyjonimni topshirig'i mana bu yerda aralash bo'lib turgan mevalarni va sabzavotlarni alohida guruhlarga ajrating ko'rdingiz a bolajonlar bu yerda hamma mevalar va sabzavotlar aralash holda berilgan bolajonlar diqqat bilan e'tibor bering vaqtingizni bekorga sarflamang topshiriqni bajarib bo'ldingizmi judayam yaxshi qani bolajonlar mevalarni guruhlarga bo'lgan bo'lsangiz klaster usulida mevalarni ko'rib chiqamiz uzum shaftoli alma, o'rik apelsin qulupnay Kilas. va limon mevalarni ajratib oldingizmi ana endi bolajonlar mevalarni va sabzavotlarni ajratib oldik sabzavotlarni albatta yashiklarga joylaymiz mevalarni esa savatlarga to'g'ri bajardingizmi barakalla bolajonlar doktor voyjonimni sizga maslahati har doim mevalarni yeyishdan oldin albatta uni issiq suv bilan yuvib keyin iste'mol qiling shunda sog'lig'ingizga zarar yetmaydi bolajonlar bizni o'zbekistonimiz makon o'lka hisoblanadi sababi bizni o'zbekistonimizda yetishtirilayotgan mo'l hosillar mevalar sabzavotlar hech qaysi yurtda yo'q bunday shirin shirindan shakar meva sabzavotlarni albatta biz o'zbekistonliklar bozorlarda ko'rishimiz mumkin bozorlarimiz meva sabzavotlarga boy bolajonlar sizga uyga topshiriq bizning o'lkamizda yetishtiriladigan va yetishtirilmaydigan mevalarning nomlarini ayting va yozib keling sizga uyga topshiriq bizning o'lkamizda yetishtiriladigan va yetishtirilmaydigan mevalarning nomlarini ayting bolajonlar bizni o'lkamizda qanday mevalar yetishtirilmaydi mana shularni o'zingiz bilib yozing men sizlarga quyidagi rasmlarni tayyorlab keldim limon ananas banan yana qaysilarini o'zingiz yozishingiz kerak bolajonlar shu bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi xayr uchrashguncha e'tiboringiz uchun rahmat